Şuna özü uyat bizge. Şarmandali. Haa, uyat. Yazı konmaz mı? Yazı yaptı. Yazı yaptı. Bizde kesip de şey istedim. Bizde sızura yok bak ya. Yok, yeni karayın. Sızı konuyuz mu maşu? Maşu konuda direktör sıfatı. Bette kim oturur abi? Direktör. Atsana, aç bunu. Mayli, mayli, koyu oraya. Ücretten pul ajratilgan. Maydan pul uchun. Qachon ajratilgan? Shu 2022-yil. Lekin bir hafta ish qilingan yo'q. Yo'q. Sizni qo'ygan vakillaringiz umuman nol ekan deyman. Fezimda ham nol, hokim ham nol ekan deyman. Gadelarga o'xshab birovlarni uyini so'rab, o'rta nima? Qo'shni uyingni berib tur deb dars o'tkazdirsa. Gaplashdik. To'g'rimi? Onlar shunaqa joylarda dars olishi. Yerda egasidan so'ra beringlar dedi. Yo, hokim bo'la turib, yerda egasidan xalq so'ra beradimi? Pulni kim olgan? Pul ajratilgan, xalq ta'limiga, to'g'rimi? Hokimiyatdagilar, mo'rtdagilar, vazirlikdagilar, mana shunday joylarni bilasizlar, hech qanday bir mas'uliyat bilan harakat qilmaysizlar. Men Otabekova Ulmasxon. Men ham o'sha 72-yillarda ko'chib kelganmiz shekka. Shiga kelgan vaqtimizda mana shu maktab haqiqatan ham 72-yilda qurilgan, silikatg'ichdan bo'lgan, tevalari hali taxtadan bo'lib qurilgan maktab. Hozir 7 xonasi bor. 7 xonasi bo'lsa 345 ta bola bor. 345 ta bolalardan hozir eski cholarni nimasida o'qiyapti? Bitta masjidda o'qiyapti o'quvchilarimiz. Bitta sinfda joy yo'q. Bitta sinfda joy yo'q. X mingdan nimaga ham ulgurmayapti. Ana o'qituvchilarimizning ahvolini qaranglar. Kichkina haligi hech kim ko'rmagan bir qiynalgan bir odam sig'maydigan joyda netta bechoralar ovqatlanishi o'sha yerda nima qiladi? Betta umuman Wi-Fi ham chiqmaydi, bir narsaga nima ham yo'q. Betta hali sport zallari ham yo'q. Hokimimizni umuman men qoniqmadim qilgan ishlariga. Chunki birinchi kuni keldi hokimimiz. Hokimimiz keldida ana yerdi masalasida aytdiki, o'sha yerdi dedi, sizlarga beramiz dedi, o'sha yerdi egasidan so'rab beringlar dedi. E, hokim bo'la turib, yerdi egasidan xalq so'rab beradimi? U o'zi aslida bizning yerimiz bo'lgan. O'sha mahallaning yeri bo'lgan. Endi mahallaning yeri bo'lgandan keyin o'shani endi u foydalanishga qarab turgan edi. Endi hozir hech qaysi inson yurak betlab hali yerni o'lchamaydi. O'zi 1.5 gektar yer bor mana shu yerda. 70 sotiga o'sha odamniki, lekin hech kim o'lchagan yo'q. Keladi, 20 sotik beraman. Hozir 80 sotik yer beribdi ekan. Hali ham hokimga boryapmiz. Uni qabulxonaga boryapmiz. Hech birortasi nima qilgan yo'q o'shani ham. Hal bo'lmadi. Hal bo'lmayapti shu vaqtgacha. Prezidentga boray desa, yo'l qo'yishmaydi. Mana kelyapti, ana kelyapti deb aldab kelyapti. Biz ham prezident bilan gaplashib, bir ichimizdagini gapirib, biz ham shu bolalarimizni yaxshi chiroyli maktablarda o'qitishni talabdorimiz. Mana shunaqa aktiv bolalar bor bu yerda. Aktiv o'quvchilar bor. Endi hali nimalarga o'xshab, gadelarga o'xshab birovlarning uyini so'rab, o'rta nima qo'shni uyingni berib tur deb dars o'tkazdirsa, ana eski masjidda turpoqlari osilayotgan joyda bolalarni o'qitsa, o'sha yaxshimi endi? O'shani ham rasmga olinglar, o'sha masjidni ichini ham rasmga olib nima qilinglar, ko'rsatinglar, iltimoslar. Masjidga qurilgan joy endi jami masjidga ko'chirilgani uchun namoz xolo o'sha qilib borgani uchun masjid boshlovdi. Mana baqa bola. Bag'da nima bu? Mana o'qituvchilar xonasi. Kelinglar. Mana ko'ringlar, o'qituvchilar xonasini ko'ringlar. Qani? Mumkinmi? Assalomu alaykum. Qolmanglar, yaxshimisizlar? Bu qanaqa xona bu? Assalomu alaykum. Bu o'qituvchilar xonasi. O'qituvchilar xonasi? Ham qorong'i ham. Ha, nima qiladi o'qituvchilar albatta? Nima bu qanaqa xona bu, opa? O'qituvchilar xonamiz, vaqtincha o'qituvchilar xonasi. Shu yerda fanlardan almashinib. Kunduz o'qituvchilar xonasi. Kechpaytchi. Kechpayt qorong'ilarimiz shu yerda maktab qorong'ilashadi. Qorong'ixona va ishda o'qituvchi ishlaydi, opa. Hozir 41 taga borib qoldik. Uning ichida 41 nafar o'qituvchining ichida chasovoylari ham bor, savodbaylari. Tushunarli. Endi hozir masalan 41 ta o'qituvchi darsdan bo'sh paytida yoki bo'lmasa darsga kirishdan oldin mana shu yerda o'tirib qiladigan ishlari bo'lsa, misol uchun o'tiradi. O'zi o'qituvchilar xonasi o'zi
bo'lish kerak. Tartib bo'yicha misol uchun, to'g'rimi? Endi bundan tashqari bu ham hamshira xonasi ham, ham mana hamshira ham kichkina joy, meni psixolog xonam bu. Psixolog? Maktab psixologiman, kichkina payt. Ha, qorovul xona. Shu meni psixolog xonasi ham vazifasini o'tkazdi. Ha, qanchondan beri shatta shuna qilib ishlaysizlar shu sharoitda? 2019-yildan beri shu sharoitda ishlab kelyapsizlar. Yana necha yil ishlashlaring mumkin yana shuna qilib? Xudo xolisa maktabimiz dasturga tushdi bu yil. Aha. Bugun o'lchab ketishdi, yangiliklar bo'ldi bugundan. Yangi bino qurilarkan maktabga. Yangi bino qurilib, u yoqqa qurilishga, qurilishga nima bo'ldi endi? Deputatimizni o'zi kechirmay yordam berishdi. Ya masalan siz ham xohlaysizmi siz uchun bir chiroyli sharoiti bor maktablarda? Voy, men xohlamayman. O'quvchilarimiz, bizning o'quvchilarimiz ham chekka hududlarda aniq fanlarga, chet tillarga ixtisoslashtirilgan fanlardan, kabinetlarda, sport zallarida bo'lgan joylarda hamma ham ishlashni xohlaydi. Hamma ham shunaqa joylar o'qishni xohlaydi-yu. 2000-yilda filial bo'lgan bu yer. O'zi moslashtirilgan bino bo'lganda, bog'cha edi, bog'chadan bizga kolxozlarida filial qilib olgan. Nechinchi maktabning filiali bo'lgan? 22-chi maktab filiali bo'lgan. Boshlang'ichlarimiz shu yerda o'qirdi. O'rtada temir yo'limiz bor uchun, kilometrimiz uzoqligi uchun shu yerda filial qilib bergan. 2019-yildan maktab bo'lib qurildi. 53-chi maktab bo'ldi. 53-chi maktab xonasi. Direktorda xonasi o'tiradi. Ha. Direktorda xonasi ham. Mana buni o'qib qo'ydim, mana xonam. Mumkinmi? Direktorda xonasi ekan. Assalomu alaykum. Zura yo'q aka. Yo'q, endi qarang. Sizning xonangizmi mana shu? Ha. Mana shu xonada direktor sifatida. Bitta kim o'tiradi? Direktor. Tulda kim olgan? Pulda kim olgan? Pul ajratilganda. Pul ajratilgan. Xalq ta'limiga, to'g'rimi? Byudjetdan pul ajratilgan. Uchun. Maktab qurish uchun. Qachon ajratilgan? Shu 2022-yilda. Ajratilgan. Yilda boshida. Lekin birorta ish qilingan yo'q. Yo'q, yo'q. Hech narsa qilingan yo'q. Tushunandi. Siz maktab direktorisizmi? Ha, hozirda vaqtincha bajaraman. Necha yildan beri ishlayapti o'zi bu maktab? 3 yildan beri. Shu sharoitda. 3 yildan beri. 3 yildan beri shu sharoitda ishlayapti. Yildan. O'zi o'sha 2019-yilda qurilish kerak bo'lganmi bu maktab? Yo'q, endi qurilyapti. Endi mana dasturga qachon tushgan? Shu yil tushdi dasturga, 2021-yil. 2022-yilda qurish rejalashtirildi. Qurilish bo'yicha dasturga tushgan 2021-yilda dasturga tushdi, 2022-yilda qurilish boshlaymiz degan. Mana 2022-yilda ham 3 oy o'tdi. 19-da harakat boshlangandan. Hozir 19-yilda bu hududda, nechta o'ringa ehtiyoj bor o'zi? Nechta bola masalan talabi bor? Bitta yaqin 500 ga. O'qituvchilarim 500 tadan ochiq. 500 taga yaqin o'quvchiga u 500 o'rinli maktabga talab bor, to'g'rimi? Bor. Hozir dastur bo'yicha necha o'rinli maktab qurilish rejalashtirilgan? 220 o'rin. 220 o'rin. Deyarli 2 barobar kam o'rindagi maktab rejalashtirilgan, to'g'rimi? Demak, mablag'i ham, hududi ham o'shanga yarasha bo'ladi. Muspor zallari, hamma sharoitlari yetarli bo'ladimi? Bunaqa sharoitlar menimcha. Masalan, bilmadik. Hozir bitta, hozirda vaqtincha foydalanib turgan maktabda mana hozir eski bog'chaning o'rni ekan, to'g'rimi? Bitta nechta bino, nechta xona bor? Bitta bino. Ma'muriyat uchun. Ma'muriyat uchun mana shu bino. Mana shu bino qator. Bitta o'quvchi binosi bor shu. 7 ta xonasi bor, 8 ta xonasi bor. Oldu, boshqa joyi yo'q. Hozir mana biz ko'rdik, bitta eski masjid o'rnida ham bitta xonada foydalanilyapti-ku. Vaqtincha mahallaning nimasi u? Biz mahalladan foydalanyapmiz, olib. Nima deb o'ylaysiz? Mutaxassis sifatida hamda direktor sifatida VB bo'lsangiz, direktorsiz. Shu joylarda 2 yildan beri o'tishyapti-kan, bolalar bilan gaplashdik. To'g'rimi? Bolalar shunaqa joylarda dars olishi. To'g'ri emas. Bu bizga o'zingiz fikringizda maktab kerak. Nimagaki bu yerdan ham shu kelajak uchun nima deydi, mutaxassislar yetishib chiqish kerak. Yaxshi-yaxshi insonlar, qandaydir bir hali davlatga foydasi degan insonlar yetishib chiqish kerak. Bu sharoitda endi ilojsizlikdan hozir majbur shu sharoitda ishlayapsizlar. Bolalar o'qiyapti shu sharoitda, to'g'rimi? Ma'naviyat xonasi shumi? Kir. Sharoit chiqdi. Mashin biroq gapni tashlab. Mana hurmatli do'stlar, ma'naviyat xonasini manaqa joylarda o'tirib o'rganishar ekan. Mayli,
Ha bu nimalar ham kolonkalar ham bor ekan. Mayli, ichi dutor bor ekan. Mayda. Albatta 3 ta xona bor ekan. Mana chiyot, 3 ta kichkina xona. Mana. Chiyot xonasi ham shart. Chiyot xonasi. Musiqa o'qituvchisining xonasi ekan. Keyin jismoniy tarbiyaga o'qituvchilar shu yerda o'quvchilar xonasi. Nima almashadi? Kiyimlarni shu yerda. Yi, razvivalka ham shart. Ha, mana bor ekan. Ha, to'g'ri, bor ekan. Mana hurmatli do'stlar, o'zlaring ko'ringlar. Ha, yechinish xonasi ham shartda ekan. Mana 1ta, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta veshilkali joy bor ekan. Shuyot xonasi, bir chekkasi shuyot xonasi. Mana bu bat nima bat? Oshxona, ha? Maktabda oshxonasi, to'g'rimi? O'qituvchilarga ovqat mana shu yerda pishiriladi, navbat qilib pishiriladi. Endi nima oshxona qurilmagan. Xalq ta'limi vazirligiga iltimos qilamiz. Videoyimiz albatta yetib boradi degan umiddamiz. Ko'rsatinglar. Mana shunaqa joylarda mana kelinglar, bu yerga kelinglar. Xolodilnik ekan-a bu? Keling, mana. Shkaf, idishlar turadigan shkaf. Xolodilnikda endi ovqat turibdi mana. Keling mana, ko'rsating. Xolodilnikda qaranglar ahvolini. Bu batta talabga javob bermaydi, hech narsa talabga javob bermaydi. Hurmatli Xalq ta'lim vaziri, Xalq ta'lim vazirliklari. Bu xonasi ham talabga javob bermaydi. Bu umuman talabga javob bermaydi. Xarob joyda o'tirishini o'zi uyat bizga. Sharmandali. Tomonlari nima? Uyat. O'tamani o'g'il balalar uchun. Hojatxona. Ko'ring. Evet, ahlat xonasi. Hmm, ahlat xonada. Hmm. Olay. Ahlat xona, mana ular ham, mana nima o'sha ahlat tashigan sandiq. Shu yerda ham sinfxona qilib berdik-da, iloji yo'q. Bir-biriga tashlashar ekan bular. Obris hokimi ham aytayaptiki, "Payzillayapti" dedi. Payzillayapga tashadi. Payzillayib umuman telefonni o'chirib oldi, tog'in umuman nima qilmayapti. Men agar Xudo xolasa, agar kuchim yetib, agar sog'lig'im tiklanib qolib Paşamızı aldığa bar, elbette barım ama barsam etemem. Sizi koygan vekilleriniz umumen nola kendim. Peyzülleye ben nol, hakimem nola kendim. Bana kışlak seviyetimizi karan. Deputat. Deputat buptur bizge yordam veriş gerek. Ne bege yordam vermeydi? Bana bittem ballardı bahçaga abaramız. Yigirmette balanı bitte damaske basıp abaradı. Birer de insan hey, uşağa kat ne yapsan, uşağa mehtap kureyek veke başlarını kıbereyek. Dedi kan insan yok. Bu sınıf arası mı ya? İşleyem yazdı, bitti ders oturuyor. Peşe bak kovalımız. Ama Svet geliyor işte herhalde. Svet yok herhalde. Sonra bağırıp şunu diye hazırlayıp şey bak koyuyorum. Hozirgi shu 53-chi o'rta maktabimiz ilgari o'sha bog'cha uchun, bog'cha bo'lganda ham yozlik mavsumiy bog'cha uchun qurilgan bu binolar. 72-yilda qurilgan. Yozlik bog'cha bo'lgani uchun xonalarning oldida hech qanaqangi bir zali yo'q, koridori yo'q. Qulaylik nimasi yo'qda sharoiti. Endi o'shani iloji yo'qlikdan bu yog'i 22-chi maktabga borardi o'zimizning bolalarimiz, nevaralarimiz endi o'sha 25 kilometr oshiq, yaqin 6 kilometrga qatnar edi qishin yozin. Endi nevaralarimiz zamoniga kelib shunchalik bog'cha bo'lib qoldi, nima bog'chani maktab qilib qo'ydi, shunga xursandmiz u, lekin bolalarimizga sharoiti yetarli emas. Sharoitlarni qilish uchun hokimimizga ham murojaat qildik. Hokimimiz ham 2 marta 3 marta kelib uchrashdi biz bilan, ko'rishdi. Fuqarolar bilan tanishib, bizning talablarimizni bildi. Qabulxonasiga ham bordik, 3 marta. 4 marta borib biz. Xalq qabulxonasiga bordik. Endi bog'cha maktab quramiz degan, lekin hali ham boshlagan yo'q. Mana yangi yilda ham 3 oy o'tyapti. 3 oy o'tib tugayapti. Endi qachon boshlaydi bu maktab?
Yangi o'quv yili boshlanguncha bitkizib bersa juda xursand bo'lardi. Prezidentimizni qarorlarini 14 dekabrda selektorda aytgan qarorlarini eshitib juda xursand bo'ldik. Ya'ni maktablarga, bog'chalarga, meditsina punktlariga hech qanaqa istinsozsiz yer berilsin deb. Hokimimiz kelganda aytdiki, fermerlarga berib yuborgan yerni bera olmaymiz dedi. Prezidentni aytgan gaplardan keyin biz ha demak maktabimizga yer berilar ekan degan xulosaga keldik. Hali ham hal bo'lmadi lekin. Mana shu hojimdosh qishloqda mahallada oqsoqolmiz. Mana yoshimiz 50 ga kirdi. Mana shu joyga 4 yil 5 yildan beri maktabga harakat qilyapmiz. Maktabda yerim muammo bo'lyapti. Bolalarimiz mana shu qarovsiz 1972 yilda qurilgan bolalar bog'chasida mana shu qishli qirovli kunlarda, yozda obto kunlarida mana shu maktabda ta'lim olishyapti. Biz mutasaddi insonlar bitta hech kim qiziqmayapti. Pullar ajratilgan yerlar hali hanuzgacha ajramayapti. Mana bu prezidentimizda chiqargan oliy siyosatli qonunlarni bajarishmayapti. Biz tomonlarga ham bir qaraydigan insonlar bo'lsa, bizning bolalarimiz ham mana shu yorug' maktablarda, sport zallarida shug'ullanib bir davlatimizga foydasi tegadigan, jahonga chiqadigan bir sportchilar yetishishi ham mumkin. Mana shu narsalarni o'ylaydigan bir amaldorlar mana shu so'zlarimizni eshitib, prezidentimizning siyosatlarini qo'llab-quvvatlab, biz tomonlarga ham yangi maktablar tushib, yangi bog'chalar tushib, bolalarimiz ozoda, tozada, toza yurishimizni ham istaymiz. Mana shunda umid qilib, mana shu qishloq aholi bilan aktiv ishlab, mana shu qoloq qishloqlarda ham yangi maktab, yangi bog'chalarni kutib qolamiz. Endi hozir viloyatdan kelgan bo'lsalar, sharoitni ko'ryapsizlar. Yo'lga yaqin bolalar yo'lga chiqib olib nima qilyapti? Keyin sinfxonalari oz. Mana bitta mashg'ulot masjidda o'tyapti. Bittasi mana magazinda nimasini olganmiz. Ovqatlanishxona nima yo'q sharoit. O'sha qaysi magazinda o'tyapti darsda? Ha? Mana shu magazinda o'tyapti darsda. Yuring ko'rsating, yuring. Assalomu alaykum. Mayli mayli qo'yavering kerak emas. Mashinaga yetdim mana. Mashetda dars o'tishyapti. Ha, dars o'tyapti. Tashlatdim mashg'ulot. Qatada o'tyapti. Mana nimaga qatdi darslar? Maktablaring bo'lib. Ha? Maktablaring bo'lib turib, nimaga masjid? Mana masjid. Masjidda nimaga dars o'tishyapti? Sinfxonalar yetmayaptimi? Yo'q, sinfxonalar yetmayapti. Sinfxonalar yetmayapti mana. Assalomu alaykum. Masjidda dars o'tishadi deb kelgan paytimiz, mana hali ham dars o'tyapti. Opajon uzr. Mana darsingizni xalaqit qilgan. Yarmi biblioteka mana. Kirsak maylimi? To'xta. Maylimi kirsak? Ha, shu. Kiringlar. Mana yarmi biblioteka edi masalan, o'sha sharoit bo'lmaganligi sababli yo'lda aqabaqa o'tganda hamma qatnovi serob etdi. Katta. Opa qanchadan beri davom etadi bu batta dars o'tishlaring, masjidda dars o'tishlaring? Masjidda dars o'tishimiz sentyabrda. Sentyabrda bir shtatda dars o'tadi. Biz o'zi ish faoliyatini boshlaganimga 2 yil bo'ldi. Shu 2 yildan beri mana shu yerda qo'shimcha to'garak darslarda xona yetmaganlik sababli maktablarda shu yerda bolalarga dars o'tamiz. Ba'zida chiroq bo'lmaydi, chiroq bo'lmaganda bitta o'sha deraza kichkinalik uchun qorong'i xonalarda dars o'tishimizga to'g'ri keladi. O'quvchilarga baribir bilim berishimiz kerak. Iloji yo'q. Nima deb qolardingiz? Shu bizni 53-chi maktabni yangilab berishlarini, tezroq yangitdan qurib, katta qilib, sinfxonalarni yorug' qilib berishlarini so'rardim, tezroq faqat. Siz maktabda o'qituvchisiz. Nima fandan? Texnologiya fandan dars beraman. Undan tashqari mental arifmetikadan to'garak o'taman o'quvchilarga. Alohida kutubxona. Qishda ham o'tasizlarmi o'sha? Qishda o'tamiz. Masjidda o'tkazmasizlar qishda dars? Ha, 2 yildan beri qishda ham o'tamiz. 2 yildan beri shaxta o'tyapsizlar. Qishda sovuq emasmi? Bitga qishda sovuq bo'lsa ham o'tamiz. Pechka quramiz mana. Pechka quramiz. Ular nechi sinf bo'ldi? 2-chi sinf bu hozir. Mana shu qishda bular o'tgan dars ha. Ha, mana. Bularda dars o'tkazmasa sovuqmi? Sovuq bo'ladimi qishda? Ha. Pechka mana nima qilamiz? Qishda dars o'tkazmasiz bularda? Ha? Ha, siz nima? Inoyatxon. Inoyatxon? Sovuq o'tkazmasiz? Ha. Ha? Ha, pechkalar. Pechkalar bayram bo'lsa ham sovuq o'tkazasiz. To'g'rimi? To'g'risini ayting. Sovuq o'tkazmasiz?
Soğuk, soğuk. Hiç kim gap örgütmedi mi sizge? Yok. Yaxşı. Oşa, oktuvçilariz, maktablariz, rahbarlarız, üstüden rahbarlar var. Oşalarga nima deb qo'ygan bo'lardingiz? Kurbeşlerini soraymaz, ıshanelerde ders ederdik, tügerekler dördürdük. Yaxşı, rahbar. Opa, ders sizge halaq tutganımız yok mu? Yok, yok. Bolalarımız bana şu, hazırki tınç zamanında bana şimdi bir kendi dese bolardı, bir hünük bir mekteplerde, kışta soğuk, yazda sık, bana şu bir körümsüz hanelerde, hanedengi okşagen hanalar demen. Körümsüz öyle de okşu yaptı. Bunya bir müttesadiler, bir yorgun karasa, bana şu bizi kileceğimizi bolaları, yaxşı yorug mekteplerde, bahçelerde terbiye olsa, bir vatanimizga foydasi degan insonlar bo'lib yetib chiqish mumkin. Mana shunga yuqorida turgan, lavozimda ishlab turganlar, sal layoqatli bo'lib harakat qilsa, bizni qishloqlarda ham, chekka qishloqlarda ham xullas bir maktablar, bog'chalar bo'ladi. Biz o'zimiz uchun emas, bolalarimiz uchun, yoshlarimiz uchun, kelajagimiz uchun harakat qilyapmiz. Biz shundan umid qilib qolamiz. Hokimiyat deylar, mort deylar, vazirlik deylar, mana shunday joylarda bilasizlar, hech qanday bir mas'uliyat bilan harakat qilmaysizlar. Mana shularni ko'ringlar, mana o'zlaring harakatlaringni qaranglar. Biz ham kelajagimizni o'ylanglar. Mutasaddi tashkilotlar, hurmatli mutasaddi organlar, buni tan olmaslik nomardlik hisoblanadi. Bunaqa doskalarni men 1-sinfligimda almashishni boshlagan, bunaqa doskalar. 1-sinfligimda almashgan. Vaholanki 97 yılki doskalar. 97 yılda almışken başı doskalar. Hazır 2022 yıl. Bu partalarda kara. Al, slomun ne parta? Partalarımız eski, divarlarımız hem eski. Doskalarımız hem eskirip ketken, qiynal yapız. Mektep kuruluşunu isteyemez. Uzalarımız buluşan ahliyemez. Tugareklerga alohida xonalar bo'lishini istaymiz. Sharoitlari yaxshi bo'lishini xohlaymiz. Hokimning nimasi byudjetiga tushgan bo'lsa, maktab qurilishi haligacha nima qilib berilgan yo'q. Hokimning schotiga pul tushgan, lekin haligacha boshqarilganimiz yo'q. Boshqarib bermayapti. Keyin bizga va'da bergan edi, 500 o'rinli maktab qurib beraman degan. 500 o'rinli maktabning o'rniga 220 o'rinli qurata qolganini dedi, hashar yo'li bilan quradi dedi. Qaysi maktab hashar yo'li bilan quriladi? O'ylab qaranglar, kim qurib beradi hashar yo'li bilan? Abduhamid aka, mana hozir mana maktabni hozirgi holatini ko'rib chiqdik. Mana siz aytayapsizki, hozir maktabimizning ahvoli shu. Yangi maktab qurilishi paysalga solinyapti. Ayrim sabablar bilan endi o'ziga yarasha, buni mutasaddilar o'zlari biladi. Mana siz hozir hududda bog'chamiz ham yo'q deyapsiz. Bog'cha ham yo'q. Bu yoqqa 5 km, bu yoqqa 6 km transport topashildi. Hozir masalan nechta masalan bog'cha yoshidagi bolalar bor bu masalan mahallada? Taxminan 1-220 ta bor. 3 km bu tomonga 20 tadan damazga solib jo'natyapmiz, 3 km bu tomonga. Bu 2019'dan beri muammo shu. 1 km emas. 1 km. Hozir mana yana bitta gapni aytdingiz. Sport zal masalasi, o'sha qatqadi quriladi, yarmi batta, yarmi u yoqda bo'ladi degan gaplarni aytdingiz. To'liq ashu bo'yicha nima qilib bering, gapirib. Kim aytgan shu gaplarni? Mana shu viloyat boshqarmasidan kelganlar, bu 180 o'rinli qayta ta'mirlanib, tashqariga, hozir vaqtincha sidim bo'lib turgan joyga 220 o'rinli yangi bino quriladi, deyapti. Bu holatda bolalarimiz sarson bo'lyapti. Kelajakda bizni buni bog'chamiz yo'q bo'lib qolyapti. Shuni mutasaddilar o'ylab harakat qilsa, mana shu bizni bolalar bog'chalarimiz ham bitadi, yangi maktab ham bitib qoladi shunda. Faqat bu harakat qilinsa. Hozir mana maktabni direktori bilan ham gaplashdik. Bu yerda 500 o'rinli maktabga ehtiyoj bor deyapti. Bor, bor. To'g'rimi? Bor. Endi hozir sizni aytishingiz gapingiz bo'yicha tushunyapsizki, mana mutasaddilar maktabni ikkiga bo'lingan holatda. Mana shuni tashkil qilmoqchi, sharoitdan kelib chiqib. Hozir bu stadion deya turganingiz joyingiz bu yerdan qancha masofada?
300 metr masofada. 300 metr uzoqlikda joylashgan maydonga hozir o'sha 220 o'rinli maktab qurilish rejalashtirilgan. Rejalashtirilgan. Shu buyurilgan. Buyurilgan. Ha, demak o'shanda ham hozir qurilgan taqdirda ham bolalar sig'masdan ikkiga bo'linib o'qishga majbur bo'ladi. Yarmi bu yerda, yarmi bu yoqda. Shunday. Ha, endi shulardan kelib chiqib nimada so'ragan bo'lardingiz mana hurmatli prezidentimizdan yoki bir mutasaddi rahbarlardan? Mutasaddi rahbarlardan. Xolis sifatida. Mana shu tin zamonda yashayapmiz. Bizi kelajagimizga shu yangi maktab alohida qurib, mana shu joyimiz, mana eski bog'chamiz o'rnida qolib, tipoviy bog'cha bo'lib, mana shu yorug', qishda issiq bog'chalar, maktablar bo'lsa biz shundan xursand bo'lamiz. Prezidentimizdan iltimos qilamiz. Prezidentimizdan mana shuni iltimos qilamiz. Mana shu olib borilgan siyosatlariga bu pastdagi hokimiyat, rahbarlar bir jiddiy qarasa yaxshi bo'lar edi.